Assalomu alaykum. 28 yanvar bugun so'zlarda uchrashuv kuni ekan. Bizlarda o'zimizda hozir YouTube bo'yicha gapiradigan bo'lsam, bizlarda toza счёт asosan yozuvlarda boshqa joyga ko'chirib kelsangiz, 6 oy debit amali puli bizlarda bemalol pulni bemalol chiqarib 6 oy davomida. Agar kredit nimalari bo'lsa, kredit olaman desangiz, yaxshi turibdi. Birisi moliyaviy ko'mak, birisi tezkor продукт. Keyin hozirgi kunda imtiyozli kredit olgan bo'lsangiz, mana kelgusida zalogsiz kredit bormi desangiz, prezident qarori bo'yicha, 312-qaror bo'yicha beriladigan kreditimiz bor. Asosiy vosita sotib olishida 6 yil beriladi, 3 yil imtiyoz davri bilan, 21%dan pul o'tkazish yo'li bilan beriladigan kreditimiz bor. Buni tovar oladigan joyimizda pul o'tkazib beramiz. Bundan keyin залог kafil bo'lmaydida. Keyin agar yo'q, mana 100 milliondan ko'proq kerak degan bo'lsangiz, залог ko'p beradigan bo'lsangiz, moliyaviy ko'mak kreditimiz bor. 36 oy, 6 oy imtiyoz davri bilan buni asosiy hisob raqamimizdan tushirib beramiz. Birovni yoki do'kondan, magazindan tushmaydi bu. O'zingiz asosiy hisob raqamimizdan yechib olib ketasiz. Bunda залог qiladi. Залог da uy, mashina bemalol qo'ysa